Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz obunachilar. Mana sizlarga aytganimizdek, Pakrilo brendi ostiga chiqib turgan tovarlarni fabrikatsiyaga keldik. Hozir sizlarga shularni birma-bir tanishtirib o'tamiz. Barcha narsalarni chiqarish jarayonini va undan tashqari Sintepon ham o'zlaridan chiqar ekan. O'shaning uchun bularni Sintepon mayin, chem boshqalarga qaraganda juda mayin, juda nima deydi, odamga yoqadigan ekan do'stlar. O'shalarda sizlarga batafsil ma'lumotini berib, hamma narsasini sizlarga o'zlarga tushuntirib, batafsil ma'lumotlarni berish o'tamiz do'stlar. Undan tashqari Telegram gruplari bor. Opisaniyaga qoldiramiz. O'tib obuna qilsalaringiz juda xursand bo'lamiz. Bo'lmasam ichkariga ketdik do'stlar. Do'stlar, bayt to'liq manzilini berib ketaylik. Farg'ona viloyati Qo'qon shahar Zal Univermagi mebel magazinini mana 1-qavatida joylashgan. 2-qavatda mebellar ham bor. Hozir to'liq mana adresda aytdik. Endi hozir ichkariga kirib, sizlarga batafsil ma'lumotni beramiz. Ya bismillah. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Mana o'sha Pakrilo brend ostida ishlab chiqarayotgan mahsulotlarimizni rasmga olish jarayoni mana shu yerda bo'lib o'tadi. Mana shu yerda bor mahsulotlarimizni o'sha yoyib rasmga olinadi va Telegram kanallarimizga o'sha qo'yiladi. Mana bu yerda tayyor mahsulotlarimiz bor. Shu yerdan ham kelib bemalol xarid qilishlaringiz mumkin. Bunga sharoit yaratib qo'yganmiz. Hozir sizlarga o'sha ichkari o'sha Sintepon ishlash jarayoni, seximizda ishlash jarayonini ko'rsatib o'tamiz. O'sha Pakrilo fabrikasini ishlash jarayonini sizlarga qisqacha ko'rsatib o'tamiz. Ha, eng mayin sifati yaxshisi mana shularimiz, Sintepon xomashyo asosida hozir bularimiz. Mana ikki xil rangda bo'ladi. Bularimiz tuya ko'rpalari uchun. Aha. Mana bularimiz yastiqlar, xiba ko'rpalari uchun. Sifati zo'r. Hozir bularimiz o'sha bitta nimadan o'tadi? Drabilkadan o'tadi. Mana shunday holatda bo'ladi. Mana do'stlar, bu yerdan o'tib tayyor mahsulot bo'lib, mana bag'da chiqadi. Hozir bu shu holatda o'ra beradi, keyin buni kesib olinadi. Aha. Mana do'stlar, mayinligini ko'ryapsizlar, mana ahamiyat beringlar. Holat-holatda juda nima qilingan, mana yumshoq juda. Kelmanglar, tamizlab qo'ymanglar, o'zbek ko'rsataylik. Mana bu yerda o'sha taxlanadi sintefonlarimiz, bular keyin o'sha tayyor mahsulotlar ichiga solib qovuladi. Mana hozir sizlarga qovush jarayonini mayinligini ko'rsatib o'taylik. Do'stlar, mana mayinligini ko'ringlar. Sintefon to'g'risi ancha qalin bo'ladi. Bu xalafaydir-a shunda. Ha, bular xalafaydir. O'sha sintefonda yaxshirog'i bo'ladi. Yaxshirog'i. Rasa tolasi ingichka ekan, ham yumshoq. Xo'sh. Bo'lmasam do'stlar, hozir mana bu yerda ko'rpalar bor ekan. Bular o'zi sotuvga tayyor-a bular? Ha, bularimiz tayyor. Sotuvga tayyor. Hozir endi o'sha sintefonlar ichiga solinib, qovulish jarayonini ko'rsatamiz. Mana bular ham tayyor ekan. Mana bunlarni ko'rsataylik mana shularni. Mana o'sha mahsulotlarimiz o'sha tayyor holat. Tayyor holati. Bu yangi gullar ekanda. Ha, bularimiz yangi gullar. Mana yangi nimalar, nima deydi, ranglar mana har xil hammasidan bor, mana ko'ryapsizlar. Barchasini tanishtirib o'tyapmiz. Mana bu yerda do'stlar, sintefon qo'yilyapti mana ko'rpani ichiga. Hammasi o'zlaringdan chiqyapti. Shu noldan o'zlari taxlashar ekan do'stlar. Noldan. Sintefonni ham o'zlari ishlab chiqarib, o'zlari polisi tayyor qilib, mana shu yerdan chiqadigan tovarlar do'stlar mana. Mana bu yerda ramkamiz, shu ko'rpani ramkasi, bu yerda hozir mana sintefon qo'yilib, ramkaga qistiriladi-da, keyin aqa-baqa ketib qolmaydi. Ha, siljimasligi uchun o'sha ramkaga qistiriladi. Bir xil tarzda chiroyli qo'yiladi. Bir xil tarzda o'sha metraj bo'ladi sintefonlarimiz, mana ramkaga qistirilib turgan holati. Siz aytib o'tganingizdek, tuya ko'rpalarga, tuya ko'rpalarimiz nimalar ketadi? Sintefonlar ketadi. Mana bu yerda hozir ramkaga qo'yilib, bag'da qovulish jarayoni bo'lyapti mana. Xo'p, do'stlar, mana qovurish jarayoni. Keling, shuni bir ko'rsatib boraylik. Do'stlar, qaranglar, nimaga ahamiyat berishyapti bu yerda? Qovmalarni qaranglar, qanaqangi darajada, nima deydi? Yaqin ko'rpa har qancha yuvgan taqdirda ham hech qayerga ketmaydigan qilib, nima qilib, nima topgan qilib ko'rinyapti. Mana shu
kvadrat ko'ryapsizlar, xuddi shunaqa bo'lib, bu hovli ko'rpa chiqadi. Mayda qovuqda bo'ladi. Mayda qovuqda. Mana hozir bu yerda o'sha qovulish jarayoni. Mana ko'rib o'tishlaring mumkin, aziz do'stlar. Mana bu yerda ko'rpalarimiz qovulyapti. Hozir buni bemalol misol nima dedi? Mashinkaga solib ham yuvilsa ham hech qanday siljib ketmaydi. Bemalol har qanday sharoitda yuvilaveradi bularimiz. Chunki bularimiz o'sha mayda qovuladi. Mayda qovulgan hisobiga ichida sintifoni o'zgarmaydi. Har qanday sharoitda yuvilaveradi. Bu yerda o'sha ko'rpamizni o'sha ramkasi olingan, mana o'rtalari qovuladi. Mana shu hozir chetini tikish jarayonini ham ko'rsatib o'tamiz sizlarga. Menga ham o'zimga juda yoqdi bu. Zadayni berib qo'yar ekansiz, o'zi tikar ekan da. Ha. Ha, do'stlar. Mana do'stlar, mana buni ko'rsatib o'tsanglar, mana do'stlar ko'ryapsizlar. Aytdan tikib qaytib ketyapti o'zi. Keyin yana bunaqasiga tikiladi-da, to'g'rimi? Kvadrat, kvadrat qilib tikib ketadi. Hozir men ko'rsatib o'tib ketamiz, agar nimasi bo'lsa. Hozir mana yastiqlar ham bor. Yastiqlar ham o'sha tayyor mahsulotlar. Endi sizlarga hozir o'sha to'y ko'rpamizni cheti o'sha tikilish jarayonini ko'rsatib o'tamiz. Endi sexda yuraveramiz uzmasdan-da, to'liq nima bo'ladi. Mana bu yerda o'sha ko'rpani chetini tikish jarayoni bo'lyapti. Mana shu tayyor mahsulotimiz. Chetlari tikilgan holatda mana shu. Chetlari mana shu holatda bo'ladi. Mana o'zlarini brendi ostidagi mana shu chiqib turgan barcha tovarlar mana shu yerdan do'stlar. To'shda magazinda ko'rsatgan narsalarimiz, do'konlardagi narsalar hammasi mana shu yerda o'zidan chiqadi mana. Qovma joylari hozir eshitlarga ko'rsatib o'tamizmi? Mana. Ketaveramiz. Mana ular nima ekan? Ular ana kelinchilarni nimasimi? Takrivallari. Takrivallarda o'sha bichilgan o'sha holatlari, bularda keyin tikib o'sha tayyor mahsulotga nima qilishadi. Hozir yangi gullar bor, ko'rsatinglar. Mana bichuv stolar bor-da. Ha, bet bichuv stoli. Bularni ham bir o'sha ko'rsatib o'tamiz, hozir ishlash jarayonini. Yastig'imizga material o'sha bichish jarayoni, mana yastig'imiz uchun. Mana hozir kesilyapti materialimiz. Bu zo'r ekan-da, o'zi borib kelaman. Ha, o'zi borib keladi va aniq kesadi. Qishiq bo'lmaydi, aniq kesadi. Mana yastig'imiz uchun bichildi materialimiz. Hozir bu yerda tikish jarayonini ko'rsatamiz yastig'imizni. Mana hozir yastig'imizni tikish jarayoni. Bu yastiqlar o'sha razmerlar qana bo'ladi shunday. Ularimiz 50-70 hamda 70-70 razmerda bo'ladi, ikki xil razmerda. Ham katta ham kichkina, talabga qarab. Talabga qarab javob beriladi. Bular boshqa ranglari shekillami? Ha, bular boshqa ranglari. Boshqa ranglari mana. Bu hozirgi bu atroflar zarmi buni? Ha, zar bo'ladi buning atrofi. Tayyor mahsulotimiz. O'shani aytib o'tkazsa bo'lar ekan, mana atroflari to'sida zar ko'ryapsizlar, yaltirab, juda boshqacha turibdi bu. Hammasi mana shu paketlar brendi ostida chiqib turgan barcha mahsulotlar do'stlar, albatta. Endi bularda o'sha dazmol qilish jarayonini ko'rsatib o'tamiz sizlarga. Mana aziz do'stlar, dazmol qilish jarayonimiz, o'sha mahsulotimizni, mana yastig'imiz. Bular o'zi qirog'lari tiniq bo'lib, o'zi to'rburcha bo'lib, o'sha aytgan razmerlaring o'zi holatiga kelib, kelib mana o'sha ko'p kishi dazmol ham qilmayaptida, to'g'risi, lekin hamma narsasilarda dazmollangan. Dazmollangan o'sha talabga javob beradi. Klientlarda hali nima qilay degan ekanda. Dazmol nimasi ekan, apparat ham juda zo'r ekan ekanda. Xo'sh do'stlar, mana ko'rsatib o'tdik bularni. Aziz do'stlar, mana tayyor mahsulotimiz, o'sha yastiqlarimizni vakumlash jarayonini mana ko'rib o'tamiz. Bular vakumda o'sha presslanadi, havo chiqarib yuboriladi. Mana vakum jarayonimiz ishlashi. Kichkinagina o'pala ekanda va. Ha, o'sha presslanib, keyin buni o'sha havo chiqish nimasi dazmollanadi. Ovoz chiqib ketmasligi uchun mana aziz do'stlar ko'rib o'tganlaringdek hozir mana shu katta narsa mana shu holatga keldi, presslandi. Katta narsa. Mana qani. Hozirga mana o'sha aytib ko'rsatgan materialimizni o'sha yastiqlarda mana juda chiroyli oq yonida kapalaklari bor ekan. Tayyor holati. Bu kattasi ekan-a? Ha, bunisi o'sha katta razmer, katta razmerligi. Mana hozir bularni
Endi upakovka qilasi par bo'lyapti. Ha, bir jup bo'ldi. Endi buni upakovka qilish holatini ko'rsataman sizlarga. Aziz do'stlar, mana mahsulotimizni upakovka qilish jarayoniga keldik. Mana hozir ko'rib o'tishlaringiz mumkin. Upakovka qilinyapti. Bular mana shu aytganingizdek, mana rasmidagi rasm bilan bir xil chiqadi. Bir xil bo'lib qo'yilyapti. Mana 1 yil kafolat beriladi mahsulotimizga. Har bir mahsulot uchun, har bir mahsulot uchun. Hozirni garantiyasi uriladimi? Ha, garantiyasi uriladi. Mana yastig'imizni tayyor holatga keldi. Mana endi pastelimiz upakovka qilinyapti. Mana pastelimiz tayyor holati. Pastel, yastiq, ko'rpa. O, arzon yastiqlar ham bor ekan aslida. Ha, arzon o'sha oldi berdiga yastiqlarimiz ham bor. Hamda bir kishilik ko'rpalar ham bo'ladi. Mana shu upakovka holatlari. Do'stlar, hamma narsani bitta manti ko'rsatib o'tdik. Do'stlar, mana manzilimizni yana bir eslatib o'tsak, Farg'ona viloyati Qo'qon shahri Go'zal Univermagi mebel magazinining ichida joylashgan Pokrello fabrikamiz sizlarga ko'rsatib o'tdik. Hozir sizlarga o'sha mebellarimizni ham ko'rsatib o'tamiz. Arzon mebellar, sifati yaxshilari. Mana rasmga olinish jarayonidagi xonamizni shunday chap tarafidan yuqori qavatga, ikkinchi qavatga chiqiladi. Mana mebel magazinga ham chiqdik. Mana bu yerda juda ham mebellarimiz ko'p, sifati yaxshi. Arzon narxlarda, bunaqasi Qo'qonda yo'q. Mana shu yerda kelib bemalol xarid qilishlaring mumkin. Bunaqangi stollar ham bor ekan, 12 talik. 12 kishilik stollarimiz, 12 talik stol stullarimiz. Divanlar, bundan tashqari bunaqangi stenkalarimiz. Hozir mana sizlarga mebellarimizni ko'rsatib o'tamiz. Xo'sh, mana bitta. Bu divanda bu mana shu sizlarni ko'rsatadigan bemalol shunga qo'shib olishlari mumkin komplekt. Ha, qo'shib olishlari mumkin. Mana o'sha solingan holati, mana bu mebellarimiz. Divani, ikkita tombichkasi, shkafi hamda trimosi bo'ladi. Mana narxlar yozib qo'yilgan 17 million so'm. Bu yerda skidka narxi, bular o'zi qimmat bo'ladi, skidka qilingan bularimiz. Sifati zo'r mebellarimiz mana. Hozir bunga qo'shib bemalol sizlardan misol ham mebel ham ko'rpalar, pastiq, hammasini komplekt qilib olishlari mumkin. Sharoit bor, hamma narsa. Sharoit bor. Xo'sh, do'stlar, mana bag'da mana ko'rpalar turibdi. Mana shu ko'rpalar yana narxini bir aytib o'tib ketaylik, necha pul edi sizlar? Bularimiz 130 ming so'm ikki kishilik ko'rpalarimiz, tuya. 130 ming so'm. Ikki kishilik ko'rpamiz. Pachka narxi 120 ming so'm bo'ladi. O'sha optim va donada 10 ming so'm farq qiladi. Har doimgidek. Har doimgidek. Bu aytmoqchilik, bu yangi nimalar ekan do'stlar, gullar, hozir yangi chiqqan gullar. Sizlarga ham ko'rsatib ketyapmiz. Mana aqli chiroyli qilib qo'yib beryapman, ko'ryapsizmi? Bu hozir mana 1 million 17 million deganingiz 17 million bu hammasi komplekt. Komplekti. Komplekti. Faqat ko'rpa atdinli do'stlar. Ko'rpani ham ichida deb o'ylayman. Ha, razmerga ham rosa zo'r ekan. Mana bularimiz ham bitta divan, ikkita tombichka, shkaf hamda trimosi bo'ladi. Bularimiz narxi chiqcha arzonroq. 12 million 500 ming so'm bularimiz narxi. Shu skidkadagi narxi. Ha, mana oqlari. Bularimiz ham komplekt, o'sha divan, ikkita tombichkasi, shkafi hamda trimosi bo'ladi. Bu ham narxi zo'r. Bularimiz narxi 14 million 500 ming so'm. Komplekt shunda. Ha, aziz do'stlar, original mebellarimiz o'sha Toshkentda ishlab chiqariladi. Sifati zo'r, garantiyalari bor. Arzon narxda bunaqasi
hali bo'lmagan, kelib bemalol olishlaring mumkin. Mana ham o'ziga chekkan, ha? Mana ko'rishlaring mumkin. Mana. Mana bularimiz yangicha stilda. Yevro stilda bularimiz. Bu ko'tarilib, tayi o'sha shkaf o'rnida o'taveradi. Hali yashirin narsalar bo'lsa, qo'yishlaring mumkin ichiga. Ana shu oqni ham bir tanishtirib o'taylik. Bundan tashqari mana qanday mebellar bor do'stlar, hamma narsa. Mana ko'rishlaring mumkin. Mana uni ham bir tanishtirib o'taylik. Mana bu yerda yangicha yevropeyskiy mebelimiz. Buning yonida kombasi bor, kombasi, yoni shkafi. Hamda trimosi bor. 14 million 500 ming so'm bularimiz ham. Hammasi Toshkentda ishlaydigan. Ha, bularimiz Toshkentda o'sha original ishlaridan. Mana aziz do'stlar, mebellarimizni ham ko'rsatib o'tdik. Bemalol kelib xarid qilishlaring mumkin. Arzon narxlarda. Do'stlar, mana barcha narsalarni ko'rsatib, tanishtirib o'tdik. Baqa kelib, ham mebel, ham o'sha hamma komplektlarni sotib xarid qilishlaring mumkin. Aytganimizdek, manzilda aytdik. Videolarimiz ma'qul kelgan bo'lsa albatta xursandmiz. Bizni qo'llab-quvvatlab turishlaringizni so'raymiz. Like bosib, chiroyli kommentariyalar qoldirib, telefon nomerlari ekran ostida bo'ladi. Bemalol telefon qilib murojaat qilishlaringiz mumkin. Dastavkalar bor. Hamma savdolar через onlayn bo'ladi. Mana shu pakrilo ostidagi barcha chiqib turgan tovarlar do'stlar. Pakrilo brend ostidagi. Barchaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.